Endi kiravering. Ey, o brother. Ha? Uka. Ha? Qayerga ketyapsan? Shunday kirib chiqing. To'xta. Oldin ovoz berasan, keyin kirasan. Tushundingmi? Qanaqa ovoz, aka? Yo'q. Menga qara, open budjetga ovoz berasan. Bizni mahallamizni ko'chasi enasini ko'ryapti. Tushundingmi? O'shani ovoz berasan, biz mablag' yutib olamiz. Ana undan keyin ko'chamiz ham obod. Pul bersam bo'lmaydimi? Ha? Pul beray shunga. Pul berma. Tushundingmi? Bizga puling kerak emas. Ovoz ber. Yana bir marta takrorlasang, jag'ingni urib so'ndiraman. Ey, baraka topkur, bitmaydi u bilan ishing. Tushundingmi? Tez ovoz ber. Keyin undan buyog'iga ovozing ham kerak emas, puling ham kerak emas. Tekin kirib chiqaverasanlar. Aka, shunday kirib chiqing, pulni beraman. Baraka topkur. Ovoz berasan, keyin kirasan. Bo'lmasa Aka, hozir iching o'tib ketsa ham yo'q. Sizni oldin bittasiga ovoz berib keldimda, bir marta berish mumkin ekanda. Agar ikki marta bo'lganda berib yuborardim. Menga qara. To'xta. Sen ovozni birovga berib, mazani biz tomonda qilmoqchimisan? Ha? Ha? Tur yo'qol. Yo'q, man haligi Tur yo'qol. Tur yo'qol. Tushundingmi? Yo'qol. E? Aka, oy. Assalomu alaykum. Qayerga turing, aka? Ha, ketyapsiz? Yo. Ha? Ovoz berib, nima qilib? Ovoz. Tinchlikmi? Nimaga ovoz beraman? Open byudjetga ovoz berasiz. Keyin Obbo. Telefonni oling. O, ayting. 16 jo'nating. Menga xabar keladi. Ana. Bo'ldi. To'xtang, menga qarang. Ha? Xabar kelsin, xabar kelsin. O, xabar kelguncha man tamom bo'laman. Xavotir olmang. Mana ariqcha bor, oqib ketaveradi. Ana. Bo'ldi. To'xtang, menga qarang. Ha? Yana nima bo'ldi? Yana ikkita ovoz berishingiz kerak. O'rta uydagilarga ham jo'nating. Ikkitaga. Uchtaga ovoz berasiz, uchtaga. Man bir o'zim kiraman, baraka topkur uydagilarim bilan emas. Ey, siz uydagilar bilan kirishingiz shart emas. Siz o'zi shu kirishingizda uchta odam vaqtini oladi. Tushundingizmi? Siz chiqquncha uchta mijoz qaytib ketadi. Men bilaman. Gapni ko'paytirmang. Obbo. Menga qarang. Open byudjetga ovozni bering, kirib mazza qilib rohat qiling. Bo'lmasa, haydang. Ha?